Sumkam baribir hech narsa chiqmaydi. Buni nimaga almashasiz? Buni? Ha, nimaga almashasiz? Mana bunga. Bittami? Hammasini bering. Bering, hammasini bering. To'xta! To'xta! Hozir buni nimaga almashasan? Bo'ldimi? Elsa, buni nimaga almashasan? Yes! 10 ta мороженое olardim. Lutimga almashaman. Anvar, buni nimaga almashasiz? Menga qara, menga pul kerak. Bilmayman. Hozir pul yo'q lekin. O'zing jinlikka solma. Do'stim, hozir pul yo'q. E, menga unaqalaring leksiyalaringni o'qimagansan. Yangi ko'ylak olgansan, ko'rib turibman-u. Xotinim moyligidan oldin. Opa, buni nimaga almashasiz? Nima chiqadi? Renoxil chiqdi, mayli, unga emas, men power bank almashaman. Aka, buni nimaga almashasiz? Power bankmi o'zi bu? Ha? Nima dersan aka? Sumkam baribir hech narsa chiqmaydi. Nima qilyapti bu? Ha, farosat ishlash kerak. Шустрый bo'lish kerak. Til bilmagan taqdirda ham шустрый bo'lish kerak.